Hurmatli hamkorlar, davom etamiz. Biz yana Grok ilovasida ishlaymiz. Endi qarang, bironta qandaydir mahsulotni biz reklama qilishimiz kerak. Buning uchun biz tabirlik ilovamizga kiramiz va bu yerdan bironta mahsulotni olishimiz kerak. Ya'ni qaysidir mahsulotni reklama qilmoqchimiz. Ya'ni tovar bo'limiga kiramiz. Tovar bo'limining ichidan bizga kerakli tovar tanlab olishimiz kerak. Misol uchun parfyumeriyaga kiramiz. Parfyumeriyaga ayollar uchun, erkaklar uchun esa ayollar uchun tanlaymiz. Nima? Atir. Aromatiga kirdik. Bironta o'zimizga kerak bo'lgan mashhur, xohlaganingizda, farqi yo'q, xohlagan atiringizni reklama qilmoqchisizmi? Misol uchun Alatau kiramiz. Ichiga kirganimizdan keyin bizga rasmlar to'plama beradi. Mana rasmlar, har rasmlar. Biz misol uchun mana bu rasmni olaylik endi. Xo'p, buning uchun bu rasm ustiga bosib, mana bu yerda saqlanit tugmasi bor. Ya'ni mahsulotimizni telefonimizga saqlab olamiz. Ya'ni rasmni saqlab oldik. Endi chiqamiz. Bu yerdan Grok ilovasiga kiramiz. Grok ilovasi boyagi joyda nimalar bor edi? Ya'ni rasm generatsiya qilish edi. Xo'p, endi bizga nima kerak? Video qilishimiz kerak. Mana bu yoniga sursak, sozdat video joyi bor. Bosamiz. Bosganimizdan keyin bu yerda rasmni tanlab olishimiz kerak. Посмотреть ni bosib, bu yerda mana bu rasmni tanlab olamiz. Okey. Demak, mana bu rasm o'zi video avtomatik ravishda bu sizga bitta video qilib beradi. Bu Grokning o'zining video qilib berish anosi ilovasi o'zi qilib beradi. Hozir bitta video, ya'ni kutamiz bizga qanday video qilib berar ekan. U o'zi rasmda analiz qilib turib, biron bir video yaratib beradi. Boshlandi o'sha generatsiya, 13-14, hozir 100% yetgancha kutamiz. Hozir bizga Grok o'zi video qilib beradi. Tayyor, ovozlari bilan bizga videoni qarang, qanday chiroyli, kачествоda video qilib berdi. Bo'ldi, shu video davom etaveradi. Endi biz bu videoni boshqacha qilamiz. Ya'ni biz nima deb yozsak, shuni bajarib beradi. Demak, biz buyruq beramiz. Qanday video yaratib berishi uchun buyruqni yozamiz. Demak, rasmdagi qiz atirni qo'liga olsin va o'ziga sepsin deb buyruq beramiz. Mana biz o'zimiz buyrug'imiz. Agar mana shu rasmning o'rniga o'zingizni rasmingizni qo'ysangiz, video Grok o'zi animatsiya qilib beradi va siz unga mana shu xuddi shu joyiga buyruq bersangiz, o'sha buyruqni bajarib beradi. Ya'ni o'zingizning rasmingiz bajarib berishi mumkin. Misol uchun o'zingizning qo'lingizga bironta mahsulotni ushlab turgan holatda turgan bo'lsangiz, unga siz o'zgartirishingiz mumkin, uni xohlasangiz gapirtirishingiz mumkin. Faqat bu Grok ilovasida aksent bilan gapiradi. Uni hozir sizga ko'rsataman qanday bo'lishini. Faqat aksent bilan gapiradi. Shunisi bor faqat. Mana ayol nima qildi? Atirni oldi. Mana o'ziga sepmadi-yu, sepdi. U keyingi generatsiyasida o'ziga sepishi mumkin. Demak, biz mana atirni reklamamizni qarang, qanday chiroyli va zo'r. Endi buni ham skachat qilib olishingiz mumkin. Mana bu yerdan bosasiz va загрузка началась. Bu videoni skachat qilib oldik. Endi keyingi ishimiz, demak, biz boya nima qildik? Rasmni o'zgartirishimiz uchun bizga yana rasm tanlaymiz. Demak, mana bu rasmni olamiz. Boya tayyorlagan rasmimiz ofisdagi. Buni ham avtomatik ravishda o'zi birinchi tashlaganingizda o'zi avtomatik ravishda generatsiya qilib beradi. Yodda tuting, bir kunda Grok ilovasi taxminan 15-20 tagacha videoni sizga tekinga animatsiya qilib beradi. Endi hozir bu rasmda nima deydi? Grok analiz qilyapti, ko'ryaptiki, qiz ofisda turibdi, biznes ledi kiyimida, febrlik ofisida. Hello and welcome to Faberlic. I'm excited to show you our latest skincare innovations designed to enhance your natural beauty.
Demak, o'zi analiz qildi, demak tushundiki, bu ofisda turibdi. Demak, bu ofisda, ya'ni Faberlic kompaniyasini reklama qilish kerakligini tushundi. Bu hozir bizga inglizcha gapirdi. Endi biz buyruq beramiz. Tak. Qiz o'zbek tilida gapirsin. Demak, mana shunday buyruq berdik. Biz xohlagan buyruqni berishimiz mumkin. Biz hozir mana bu gapni aytdik. Chunki hozirgi gapirgan gapini, ya'ni shu videoni davom ettiryapmiz. Hozirgi gapirgan gapini bizga o'zbek tilida gapirib bersin. Shu bitta anonsi minus tarafi bu guruh ilovani gapirtirgan paytda aksent bilan gapiradi. Siz xohlagan rasmingizni qo'yib gapirtirishingiz mumkin. Buni ham oson yo'li bor. Rasmni qo'yasiz va yozasiz. Rasmdagi ayol yoki qiz o'zbek tilida shunday desin. Assalomu alaykum, Faberlic ofisiga xush kelibsiz. Bizning mahsulotlarimiz sizning go'zallik va salomatlik ideyaz ideal. Assalomu alaykum. Gapirdi. Imенно nima deb gapirish kerakligini ham mana shu yerda biz yozsak bo'ladi. Boya aytgan gapim davomi. Demak, rasmdagi qiz o'zbek tilida yozib qo'yaylik chetga, aksentsiz shunday deydi deb turib nuqta qo'yamiz, qo'sh tirnoq ochamiz, yozamiz assalomu alaykum, barchangizga Ramazon muborak bo'lsin desak, barchangiz to'g'ri yozish kerak. Faqat bitta harfda xato qilib qo'ysangiz, o'sha xato gapirib ketadi. Barchangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Yana nimadir qo'shsak bo'ladi. Bu 6 sekund video yaratadi. Shuning uchun 6 sekundga mo'ljallab so'z gap yozsak, o'sha 6 sekund ichida gapirib beradi. Yana qo'shib qo'yaylik. Arafa muborak. Mayli, yo'q, mana shuni o'zi yetadi. Mana bosdik. Hozir kutamiz. Demak, biz nima deb gapir desak, o'sha gapni gapirib beradi. Demak, fonni o'zgartirishni bildingiz, rasmni, kiyimni o'zgartirishni bildingiz. Misol uchun, hijobli bo'lsin desangiz, hijobli qilib beradi sizni. Milliy kiyimda bo'lsin desangiz, o'zbek milliy kiyimida deb yozadigan bo'lsangiz, o'zbek milliy kiyimida kiyintirib qo'yadi sizni. Ya'ni qayerda, misol uchun yozishingiz mumkin, bazmga borganda, kafega, restoranga borgandagi kiyimda desangiz, o'sha kiyimni kiyintirib qo'yadi. Kutamiz. Assalomu alaykum, barchangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Ana, ko'rdingiz? Bemalol buni saqlab Assalomu alaykum, qolishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda yana boshqa animatsiya generatsiyalarini ham o'rgatamiz.